Assalomu alaykum, qadrdonlar. Xorliklarimiz 30, 35, 38 bo'ladi. 8-9 metrgacha ayvonlarga bezuston holatda tayyorlab beramiz. 6 ga 6. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Bu 8 metrgacha bezuston. Mana bunaqa X variantlarimiz bor. 10 metrgacha bezuston. Mana shu 10 metr bezuston qo'yaman degan akamiz uchun tayyorladik Toshkentga. Bu X variantimiz. 10 metrgacha bezuston turaveradi. Endi xo'sh, meni joyim 14 metrga bezuston qo'yib beringlar deganlarga xuddi mana shunga o'xshatib 10 ga 5 profilimizdan qo'shib tayyorlab beramiz. 14 metrgacha bezuston turaveradi. Kimga shunaqa xizmatlarimiz kerak bo'lsa, o'zimizga aloqaga chiqaverasizlar. Chiroylab, cho'tkilab tayyorlab beramiz. Telefon raqamlarimiz 99 917 89 89.